Bir kuni ketaman dunyodan o'tib. Borligim, yo'qligim birov bilmaydi. Topganim zarlardan, boylikdan kechib, hatto qabrimda ham foyda bermaydi. Ismimni tillarda qolmaydi haqqi. Yodidan, ko'nglidan chiqib ketaman. Men bilan o'tkazgan kunlarning zavqi, oxirat manzilim olib yetaman. Bir kuni ketaman dunyodan o'tib. Tanamni jismim ham ketadi tashlab. Gunohim, savobim, ruhim men bilan boradi jannatga, do'zaxga boshlab. Tuganmas orzular tugaydi bir kun. Azroil farishta yo'qlagan onda. Ertami, indinmi, kechgami bugun o'zim ham qolmayman omonat jonda. Bir kuni ketaman dunyodan o'tib. Do'stlarim eslashib Qur'on o'qiydi. Dushmanim safini ketsam kamlatib, ortimdan yolg'onlar bo'xton to'qiydi. Umrimni sarf etgan mansabim, xonam men uchun bir kun ham aza tutmaydi. Oyda bir eslamay qo'yganimni onam faqat unutmaydi. Dildan yig'laydi. Bir kuni ketaman dunyodan o'tib. Umrimga yakuniga so'ngiga yetsa, jonimdan ortig'im farzanddan kechib, Robbim huzurimga kel bandan desa. Bu foniy dunyodan ketaman quruq. Tuproq to'ldirmasa ko'zim to'ymaydi. O'lim haqdir Robbim berganda buyruq. Kafanim oq bo'zdan, zardan bo'lmaydi. Bir kuni ketaman dunyodan o'tib.